bir yigit manga telegramdan yozdi qori aka bir masalani gapirsangiz bir masalani iltimos shu o'rni kelib qolgan joyda to'ydami qayerda bo'lsa ham bir masalani gapirsangiz man deydi yaqinda uylandim uylanganimga bir yil bo'ldi lekin alloh taolo mani taqdirotimga hali farzandni nima qilmadi bitmadi ya'ni hali farzand ko'rmadim lekin deydi ko'chaga chiqsam deydi o'rtog'im ham yangilik bormi qo'shnim ham nima yangilik tushunyapsizlara shu narsa deydi mani qalbimga nihoyatda ozor beryapti xolaga deydi yangilik bormi degani qo'pol qilib aytganda xotini ikki xati bo'ldim deganida yaqinda ota bo'lasanmi degan shu gapni aytmaydi yaxshi gapemas ekan shu chunki olloh har bandani noumid qilmasin xudo har oilaga xudo o'zi o'g'ildir qizdir qaysi manfaatlisini xudo o'zi bilguvchi qaysi xayrlisi balkim qiz bola xayrlidir balki o'g'il bola xayrlidir berguvchi olloh hech qaysi bandani hech qaysi oilani alloh taolo noumid qilmasin lekin kimgadir erta berar ekan farzand to'g'rimi yigitlar kimgadir kech berar ekan kimdir bir yilda farzandli bo'ladi kimdir ikki yilda kimdir, kimdir uch yil kimdir to'rt yilda lekin man o'zi yangi uylangan paytimda bitta urolog bilan gaplashganman xol aka degan ikki yilgacha farzand ko'rmasa bu vahima emas degan bizda hozir bir uch oy to'rt oy yangilik bo'lmasinda darrov xotinlar oh deydi boshqa tarzda boshlab ishadi odam ozgina sabrli e bo'lishi kerak ekan to'g'ri masalani ko'taryapmizmi azi u zarur masala lekin u yigit yaqinda mandan xafa bo'liatiqo aka deydi shu ma'ruzalarni bir aytsangiz bo'lar ekan ha deb nima yangilik yangilik bormi qachon oshiymiz qachon aqiqa qilib berasan qachon osh qilib berasan palon gap shunaqa piching kinoya gaplar borda bu degani nima deydi bir yangilik bo'ldimi tushunyapsizlar endi xullas shu yaxshi mas ekan agar mobodo xudo taqdir qilib unda o'sha siz so'raydigan yangilik bo'lmayotgan bo'lsa ana shu insonni qalbiga ozor bergan bo'lib qolar ekanmiz qoraga asabiy bo'lib qoldim deyapti asabiy bo'lib qoldim ko'chaga chiqqim kelmay qoldi odam odam ko'rgim kelmay qoldi chunki ko'rgan odam hozir yana o'sha gapni şey so'ramasin b turaman yuragim nima haka tuka bo'lib turadi deydi asabiy bo'lib qoldim sal odamovroq bo'lib qoldim chekkalarida hech kim odamlarga sal qo'shilgim kelmay qoldi deydi bu ham odamga ruhan zarb ekan chunki mana yigit kishi uylansayu endi ayb kimda bo'lishidan qat'iy nazar erkakda bo'ladimi ayb yoki ayolda bo'ladimi bu ayb ayolda erkakda deyilmaydi olloh taolo shundan shundan sinayapti deyiladi bu ollohni taqdiri deyiladi ollohni ishi deyiladi tq degan olloh oyatda xohlagan insonga o'g'il beradi qiz beradi va xohlagan insoniga erta beradi kimgadir kech beradi o'n besh yilda farzand ko'rganlarni eshitdik yigirma o'n besh yillarda mabodo shu yangilik bormi deb so'rayapsiza agar u insonda kechikayotgan bo'lsa ozgina bir ollohdan bo'lib bir ish bo'layotgan bo'lsa unga qalbiga juda judayam nima bo'lar ekan zarba bo'lar ekanda qalbiga ruhiy zarba bo'lar ekan nima qilayli ekan shu uchun indamang yangilik bo'lsa o'zi aytadi to'g'rimi farzand dunyoga kelsa o'zi gruppaga yozadimiz telegram gruppaga o'g'illi bo'ldim qizli bo'ldim deb yozadiiz ungacha ishimiz bo'lmay tez xabar qilib turaveraylikekan bulman birovni oilasi haqida nima ishingiz bor birovni oilasida yangilik bo'ladimi bo'lmaydimi endi shu paytgacha bu masalani uncha e'tibor bermagan ekanmiz ha maylida mayli deb qo'ygan ekanmiz lekin shu oxirgi manga shu internetda yozgan yigitni gapidan keyin man o'ylanib qoldimki ha bu masalani bir aytib qo'yish kerak ekan mana syomka qilishyapti internetga ham qo'yamiz xudo xohlasa ko'pchilik eshitadi ko'pchilik ham yetib boradi mana shu masala ham bir aytadigan masala ekan